Renlen sizga Henren tizimini taqdim etadi. Marketing 3 ta dasturda taqdim etilgan. Dastur M1 3 ta 30, 60 va 120 dollarli matritsadan iborat. M1 120 alohida marketing sifatida ishlaydi. Kirish 120 dollar. Birinchi siklda 120 dollar qaytariladi. Qayta investitsiya qilinadi va 240 dollar qiymatidagi M2 dasturi ochiladi. Har bir keyingi qayta investitsiya sikli doimiy daromadni 360 dollar beradi. M2 dasturida 2 martali oshirgich va 3 ta matritsa bor. Birinchi matritsada to'lov 240 dollar va 2 martali oshirgichga o'tish 720. Ikkilovchi to'ldirilganda 1440 matritsa ochiladi. 1440 dollar to'laymiz va 240 dollar evaziga bir qo'shimcha biznes joyi olamiz. Qo'shimcha ravishda, sizning taklifingiz bo'yicha matriksni yopganda 80 dollar struktural bonus qo'shiladi. 24000 ga o'tamiz. To'ldirilganda 8000 dollar evaziga reinvestitsiya matriksi ochiladi. Har bir biznes joyi ushbu matritsada sizga 22000 dollar sof daromad keltiradi. Qo'shimcha 4 biznes joyi matritsaga 240 dollar va bitta biznes joyi 2 baravarga 720 dollar. Strukturaviy bonus 320 dollar bo'ladi. Agar sizning taklifingiz matritsani yopsa, hamma juft qo'shimcha biznes joylari ushbu matritsaga qayta investitsiya qilinadi. Doimiy ravishda 22000 dollar daromad keltiradi, plus yangi biznes joylari va struktura bonusi. Hamma joylar M3 dasturini ochishadi. Eng zo'r maqsadlar uchun M3 dasturi 2 ta ko'paytirgich va 7 o'rinli matritsadan iborat. 8002 qavatlanadi va 16000 ga matritsa ochiladi. Har bir biznes joyi ushbu matriksda 51000 dollar daromad oladi. Shuningdek, 1440 ga 3 ta qo'shimcha biznes joyi va M3 8000 ga bitta biznes joyi. Barcha qo'shimcha biznes joylari sizga doimiy daromadni 51000 dollar miqdorida beradi. Qo'shimchasiga sizning taklif qilingan odamlaringiz matritsani yopganda 680 dollar strukturaviy bonus taqdim etiladi. Hisoblagichni olib, hisoblaymiz. Marketing bir biznes joyidan 75000 dollardan ko'proq daromad olish imkonini beradi. Har bir joy 10 ta klon oladi. Ular ham shunday daromad oladi. Har bir dastur alohida marketing sifatida ishlaydi. Tizimlar doimiy ravishda takrorlanadi va katta daromad keltiradi.